Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga Sogdiana haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Sogdiana 1984-yil 17-fevral kuni Toshkentda tavallud topgan. Sogdiana juda ham yoshligidan turli xil bolalar tadbirlarida, bayramlarda faol ishtirok etgan. 1991-yili Yiler nomli maxsus musiqa maktabiga o'qishga kirdi. U yerda fortepiano bo'yicha tahsil oldi. 1996-yili Uspenskiy nomidagi musiqa maktabiga o'qishga kirib, u yerda ham fortepiano bo'yicha dars oladi. 2001-yili O'zbekiston Milliy konservatoriyasiga estrada fakultetiga o'qishga kiradi. Sogdiana Aziz ona yurtim navolari tanlovida 2-o'rinni egallaydi. O'zbekiston bizning umumiy uyimiz festivalida esa eng yaxshi ovoz sohibasi yo'nalishda g'oliblikni qo'lga kiritadi. 2003-yili Sankt-Peterburg shahriga xalqaro festivalda ishtirok etish uchun yo'l oladi. 2005-yili bakalavr kurslarini tamomlab, shu zahotiyoq eng katta ballar bilan O'zbekiston Milliy konservatoriyasini magistraturasiga o'qishga kiradi. Sogdiananı xalqqa tanitgan qo'shig'i Yurak mag'zun qo'shig'idir. Shundan so'ng Ovora bo'lma, Netay kabi bir necha qo'shiqlarni ommaga havola etdi. Shuningdek, filmda ham suratga tushdi. Keyinchalik Sogdiana Rossiyaga jo'nab ketdi. Sogdiana hozirgi kunga qadar 2 marta turmush qurgan. Sogdiana avvaliga hindistonlik Ramga turmushga chiqqan va ularning Arjun ismli o'g'li bor. Ularning ajrashishi katta janjalga sabab bo'lgandi. Sobiq er o'g'lini Sogdianadan tortib oldi va Hindistonga olib ketdi. Keyinroq uni Toshkentga olib keldi. Xonanda o'g'lini 2 yil ko'rmadi. Tez orada u yana yangi nikoh rishtalarini bog'ladi. Bu safar Bashir Kushtov bo'ldi. Ularning nikohidan Mikhail ismli o'g'illari bor. Keyinchalik Bashir Kushtov bilan ham Sogdiana ajrashdi. Sogdiana hozirgi kunda qizg'in ijodga bel bog'lagan va yangi kliplarini ommaga havola etmoqda. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.